Assalomu alaykum, hurmatli muxlis, kanalimizga xush kelibsiz. Bugun sizlarga bola isitmalaganda birinchi yordam ko'rsatish xususida gapirib o'taman. Yuqori harorat organizmning tashqaridan bo'ladigan xavf, masalan, infeksiyadan himoya reaksiyasidir. Qo'ltiq chuqurchasida o'lchanganda 36-37 daraja harorat normal hisoblanadi. Harorat sutka qismi, yosh va jismoniy faollikka qarab o'zgarib turishi mumkin. Tana harorati unchalik xavfli bo'lmagan, kasallik chog'ida ham ancha yuqori ko'tarilishi mumkin. Bunday paytlarda ota-ona g'aflatda qolmasligi uchun bolaga birinchi yordam ko'rsatish bo'yicha yo'l-yo'riqlardan xabardor bo'lishi lozim. Bolangizning tana harorati 38 darajadan yuqori bo'lmasa, isitmani tushiradigan dori-darmonlar berish kerak emas. Gap shundaki, yuqori haroratda organizm infeksiya bilan samaraliroq kurashadi. Shuning uchun juda zarur bo'lmasa, uni tushirish tavsiya etilmaydi. Agar harorat 38 darajadan yuqori ko'tarilsa, bolaga shifokor tomonidan tavsiya etilgan isitmani tushiradigan dori-darmon berish lozim. Juda yosh bolalarga shamdori shaklidagi kattaroqlarga sirop ko'rinishidagi preparatlarni qo'llash mumkin. Isitma sababini aniqlash uchun albatta shifokor chaqiring. Boladagi tumov, yo'tal, ko'ngil aynishi, ichki tishi, bosh og'rig'i, qorin og'rig'i, toshma kabi boshqa belgilarga e'tibor bering. Bola changak bo'lib qolsa yoki harorati 40 darajadan oshib ketsa, zudlik bilan tez yordam chaqiring. U yetib kelgunicha bolaga isitma tushiruvchi dori bering. Bolani uxlatishga harakat qiling, unga qiziqarli kitob o'qib bering, multfilmlar ko'ring, tinch o'yinlarni o'ynang. Eng yaxshisi bola uxlab dam olishi va kuch to'plashiga imkoniyat yarating. Bemor bolaga tez hazm bo'ladigan ovqatlar berish lozim. Go'sht, yog'li, shirali va konservalangan oziq-ovqatlarni vaqtincha yedirmay turing. Bolaga ko'p suyuqlik ichiring, shunda organizmdan viruslar faoliyati paydo bo'lgan toksinlar chiqib ketadi. Limonli yoki malinali iliq choy, asalli sut, shuningdek sharbat, kompot, mineral suv, shifobaxsh o'tli qaynatmalar ichirish tavsiya etiladi. Xonani tez-tez shamollatib, havosini namlantirib turing. Bunga xonada yoki to'ldirilgan 3 litrli banka qo'yish yoki xol sochiq osib qo'yish orqali erishish mumkin. Xonadagi harorat 20-21 darajadan oshmasligi darkor. Bolani qavat-qavat qilib kiyintirish va o'rab tashlash kerak emas. Bemor bolani yengil kiyintirib, ustiga yorgak yoki yengil ko'rpa yopib qo'ying. Shunda ortiqcha issiqlik to'siqlarsiz chiqib ketadi. Bolani sirka yoki spirt bilan artish kerak emas. Spirt teri orqali oson singadi, natijada bola organizmi zaharlanishi mumkin. Agar yuqori harorat davolash boshlangandan so'ng 3-4 kundan o'tib ketmasa, shifokorni qayta chaqirib, muolajani yangidan belgilash lozim. O'ylamanki, ushbu ma'lumotlarim sizlarga manzur bo'ldi. Agar ushbu videoyimiz sizlarga yoqqan bo'lsa, kanalimizga obuna bo'lishni hamda like bosishni unutmang. E'tiboringiz uchun